Fuqarolik ishlari bo'yicha Tver tuman sudining raisi Denis Ivanovning bildirishicha, O'zbekiston havo yo'llari bilan Pyotr Karimov sudgacha kelishib olgan. Marhum prezident Islom Karimovning o'g'li suddan shirkatning Moskvadagi vakolatxonasidan tovon puli undirib berishini so'ragan. Sud majlisi 24-oktyabr kuni bo'lib o'tdi. Mahkamada 4 kishi ishtirok etdi va 20 daqiqa davom etdi. Da'vogar Pyotr Karimov sudga kelmadi. Uning advokati ham mahkama ishida ishtirok etmadi. Hakam Denis Ivanov da'vogar bilan javobgar tomonidan sudgacha kelishuv bitimi tuzilgani va taraflarning kelishuvi to'g'risidagi hujjat sudga taqdim etilganligi sababli mazkur ish to'xtatilganini e'lon qildi. Ma'lumotlarga ko'ra, 49 yoshli Pyotr Karimov Moskva viloyatida yashaydi. U Islom Karimovning birinchi turmush o'rtog'i Natalya Kuchma bilan turmushidan dunyoga kelgan yagona farzand ekanligi aytiladi. O'zbekistonning marhum prezidenti Islom Karimovning rasmiy tarjimai holida Pyotr Karimov ismli o'g'li borligi hech qachon tilga olinmagan. Pyotr Karimov 13 yil davomida O'zbekiston havo yo'llarida yuqori lavozimni egallab kelgan, ammo otasining vafotidan so'ng ishdan bo'shatilgan. Uning da'vo qilishicha, O'zbekiston havo yo'llari bunday vaqtda xodimga to'lanishi kerak bo'lgan tovon pulini to'lamagan. O'zbekiston havo yo'llarining suddagi vakili BBC O'zbek xizmatiga bu ishni tinch murosasozlik yo'li bilan hal qilinganini aytdi.